Desanglar. Qoraqalpoqdan beraydilar. Diagnozi nima? ЗПР. ЗПР. Qarang, men eshigimdan kirganda nima bo'ldi bolangizda? Gapirdi. O'zi gapirib ketib yotib qoldimi oldimga deb, ha? Qarangda, o'g'lim, oting kim? Audi. Bovurbekmi? Audi. Avva, ha, qarangda. Bu Ollohning ishi, qarang. Eshikdan kiradan gapirib oldimi deb yotib oldi. Qarang, o'g'lim. Ha, oyangni otini aytchi menga. Aytma. Oyang ot, mamangizni kim ismi? Mama. Otini aytchi, ismini. Mama. Shir. Shir. Him. Kim? Ayt, qattiq ayt. Qattiq eshitmayapman. Qattiq. Qattiq ayt. Qattiq ayt. Qattiq. At. Men ismimni ayt, qattiq ayt. Mamang ismini aytchi. Ismi kim? Kim ayt. Mama ismi kim? Kim edi? Ismi kim? Shirin. Shirin, ha? Mаған qarab ayt. Sen qara. Papang ismi kim? Babang. Mhm. Ruslan. Ruslan? Qarang. Sizga ham Allohdan shifo bormikin? Ismi kim? Oy. Qarang, Alloh de, o'g'lim. Alloh. Allah. Alloh. Yana ayt. Allah. Alloh, Alloh. Endi siz menga qarangda. Yaratgandan shifo bormikin? Ha, yaratganga shukur mana. Qarang, gapirib ketdi, ne barangiz? Kirgandan gapirdi. Kirgandan gapirib ketdi. Yaratganga shukrlar bo'lsin. Yotib oldi, kirib oldi. Kelgandan yotib oldi, oltin aka, bu Allohning ishi.